Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Aziz kitobsevar, she'rsevar do'stlarim, birodarlarim, bir kitob haqida bir qizimiz juda kitobni ko'p o'qiydi. Hozir 60 yoshga yaqinlab qolgan bo'lsa ham, Mohira ismlari. Shu kitob haqida o'qiymiz she'rimizni. Kitobga oshiq yurak deyarli oz, ko'p emas. Go'yo anqo urug'i bedardlar kitob sevmas. Bu she'r kitob oshig'i Oyruxsor qizimizga. U go'zallardan go'zal ko'rinar ko'zimizga. Nurlar taralib turgan yuz ko'ziga to'ymaymiz. U bo'lsa yonimizda 100 odamni ko'rmaymiz. U bo'lsa yonimizda 100 odamni ko'rmaymiz. Kitob baland qilar ekan, hurmatimiz bilmaymiz. Kitob o'qigan do'stni g'irtimizga ilmaymiz. Kitob sevar xulqiga iloj yo'q qoyil qolmay, yeb ichibmiz pullarga bir kitob sotib olmay. Mohiru qizimizning qoyil aqlu hushiga kitobday do'st yo'q ekan kichik katta kishiga. Kitob sevar bir ko'zgu ko'ramiz o'zimizni, lafziga quloq tutib bezaymiz so'zimizni. Mulki mumkin qadar u ila kelar yaqin bo'lgimiz, olislarda bo'lsa ham kelar borib ko'rgimiz. Kitob bergan do'st yorni foydasi ko'p bo'ladi. Beminnat ko'rsatar yo'l, ko'ngil nurga to'ladi. Kitobga beparvolar ko'p pushaymon bo'ldilar. Kitobni do'st deganlar aqlu hushga to'ldilar. Uy to'ri ularniki, nasihatlar chaman gul. Farzandlar sevinib der, bobom quyosh, momam nur. Kitob o'qing bor foyda, farzandlarim yoshlikdan. Qutulasiz bir umrga qora bulut g'ashlikdan. Kitob ma'naviy buloq, dog'laringiz yuvilar, qo'rquvlar, g'am tashvishlar qalbingizdan quvilar. Ulug' yoshda ayniqsa chin do'st ekan kitoblar. Kitobga to'ymayapman, suhbatdosh nur oftoblar. O'qi degan ustozga chin yurakdan tashakkur. O'qishga toqat bergan Robga hisob ming shukur. Kitob o'qib bearmon orzularimga yetdim. Kitob ko'rsatgan yo'ldan og'ishmay to'g'ri ketdim. Kitob sevar qizimiz ko'nglimizni bog' etdi. Kitob sevmas oldida boshimizni tog' etdi. Katta rahmat jon qizim, ko'paysin saflaringiz. Kitob haqda zo'r bo'lsin foydali gaplaringiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.